Assalomu alaykum. Toshkent Motors kuzatuvchilari. Mana bugun hammaga qiziq bo'lgan Buff Mini Venza'ni obzorini qilishni boshlaymiz. Qani, ketdik. Obzor qilishdan oldin bitta narsani o'tishim kerakki, bu minivenimiz Xitoyda birinchi o'rinda turadi. Bizga eng kuchli talab bo'yotgan joylar turizm sohasi, mehmonxonalar, liniyalarga, bog'chalarga kuchli talab bo'yotdi. Haydovchilarimizni, shoferlarimizni aytishlari mumkin. Ya'ni D kategoriyaga ham o'qiymanmi deb? Yo'q, D ga o'qib o'tirmaysizlar. Bu minivenimiz B kategoriya bilan bemalol haydasangiz bo'ladi. Bu Buff minivenimiz luxury varianti hisoblanadi. Ko'rinish jihatidan buni Kia Carnival'ga taqqoslasak, e konkurent qilsak bo'ladi, lekin Kia Carnival'da ancha arzon hisoblanadi. Chiroqlariga keladigan bo'lsak, mana yon chiroqlar, o'rta chiroqlari LED fari bilan qilingan. Mana Buff o'zini logotipi bilan jihozlangan va nikel qanaqadir sharshara simon qilingan. Oblisovkalar juda ham chiroyli va bogatli qilingan. Motorimizga keladigan bo'lsak, 2 atmosferli sepli motor hisoblanadi. Motorimizning tagida zashita qilinadigan zashnigi bor, ya'ni toshlar otilganda motorga yetib kelmaydi. Ko'rib turganingizdek, mashinamiz shunga qilingan, ya'ni ichkariga va tashqariga ovoz chiqmaydi. Motor ostida 144 ot kuchiga ega va rasxodlarimiz juda ham ekonomichni. Shahar ichiga 7-ta 8-ta yedi, daniyaga 6-ta uzog'i bilan 7-ta yedi. Balonlarimizga keladigan bo'lsak, 17 razmerdagi balon yumshoq balon hisoblanadi. Ko'pchilik mashinalarda baravan bo'ladi, lekin bizda diskli tormoz tizimasiga ega, ABS, EBD va tizimi ham mavjud. Tashqari haqida ko'p gaplashdik, endi ichki salonimizga o'tsak. Buff minivenimiz 8+1, ya'ni 9 mestalik hisoblanadi. Shuni aytib o'tib ketaman. Har bitta passajerimizning tepasida konditsioner tizimi mavjud. Salonimizga keladigan bo'lsak, rullarimiz elektron yumshoq rul hisoblanadi. Chap taraf o'ng tarafimizda media kontrol bo'lsa, chap tarafimizda cruise control bo'ladi. Tablo va monitorga keladigan bo'lsak, ikkalasi splash note qilingan. Mana klimat kontrol bilan bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Orqani ham boshqara olasizlar. Start stop, bespravodnoy zaryadkasi bor. Avtomat, buni mexanikaga o'tkazib haydasangiz ham bo'ladi. Ikkita podstakanniklar, avtohold va bar ham ichi juda ham keng, ich chuqur hisoblanadi. Kojini keladigan bo'lsak, kojamiz juda ham eko koji hisoblanadi, terlatmaydi, i havo o'tkazadi. Orqa salonimizga keladigan bo'lsak, orqa salonimizga keladigan bo'lsak, ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, 4 kapitanskiy sideni qo'yilgan va bemalol passajerlarimiz uzoq yo'lga yurishsa, daniyaga yurishsa, charchab qolsa, mana bemalol mana yotqizib, dam olib ketishligi mumkin. Mana gapirildi o'zi. Obzorimizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Mashinamiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bemalol Toshkent Motorsga tashrif buyurib, Sip Toshkent narxida olib kelsangiz bo'ladi. Kommentariyada o'zingizlarni fikringizni qoldirsangiz bo'ladi. Nomer qoldiramiz. Batafsil ma'lumot uchun nomerga aloqaga menejerlarimizga chiqasizlar. Toshkent Motors sifat qiymatdan ustun.